Assalomu alaykum, yana sizlar bilan dahshat video o'rganamiz. Dahshat ham gapmi? Dahshat. Birinchi o'rinda buning uchun o'rtaroqlarga tezroq qilib chiqarish kerak. Kuchingsizlar. Birinchi o'rinda har doimgidek qiyshiq chiziqcha. Bu safar o'zgaradi. Fe'l ikkita alohida. Mana qiyshiq chiziqchaga ikkita 30 va joy tashlangan. Bu bitta tuproq qilamiz, grass. Va jo'natishni bosamiz. Va tarafsizki mana bunday gigant narsa paydo bo'ladi. Hamma tomoni 30 ga qildim-ku, demak bu 30 30 30. Buni o'rganib chiqsak, buni ichi bo'sh emas. Bo'sh emasda o'zi. Bo'sh emas, to'la. Mana bu tovuqlarimiz bor turibdi. Lekin bu tovuqlar bizga kerak emas. Maqsadga qaytamiz. Hozir yana bitta chet ko'rsataman. Mana obunachilar, shuni yozib olasizlarda, kuchukchasi degandan boshlab любой bitta damlamaning nomini yozasizlar va sizlarga yo'q, uzr 10,255. Ana sizlarga effekt berdi. Hisob o'zi bu nima effekt deydi? Ko'rinmaslik. Zo'r, normal. Ko'rmaslik yurasizlar. Любой bitta kuchukchasidan keyin любой bitta damlamani yozasizlar va sizlarga o'shani beradi. Va oxirgi 10,000 qilishni unutmang. Ki oxiriga 255 qilish kerak. Bo'ldi shuni. Uchamiz. Demak, mana shuni videomiz shu bilan tugaydi. Keyingi videolarda qanaqa bo'lishini aytib qoldiring. Albatta aytaman. Axir bilsam. Bilsam deb bilmasligim ham mumkin-ku. Mayli, xayr obunachilar.